bo'ladi. Voy, men qidirishni boshladim. Ey barodan, qani ko'zini ko'tar. Motivatsiya video ko'rib hayoting o'tar. Sabe que eu gosto de dotado. Avvalambor hammalarni bugungi videoda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Hozir biza maydoni 100 gektar bo'lgan Yangi O'zbekiston bog'idamiz. Bekinmacho rovna 3 soat davom etadi. Va shu 3 soat ichida oranglardan kimni oxirgi bo'lib topadigan bo'lsam, mana shu 10 million so'mni yutib oladi. Agar tayyor bo'lsanglar, landi, o'yin boshlandi. Davaychi. Albatta. Men g'alaba qozonaman. Hojim, Oxirga qo'yamiz, Hojim. ha? Azimchi. ovqatlanib kelmaymizmi? Bir jubastikalarni olib va o'tlarni Albatta. Bekinish niyating yo'q deyman. Albatta. 10 million kerak emasmi sizlarga, bolalar? Ana. Vaqtinglar ketdi. Davay. Ey, Komol. Xullas o'rtoqlar. Komol. Bu safar o'zim kelaman. Ha, Bitta gapim bor. xo'sh. Videodan oldin aytib qo'yaman. Keyin oxirida edit qilasiz. Bugun men yutaman. Xullas o'rtoqlar, ishtirokchilar hozir bekinishga ketishdi. Ularning bekinishiga rovna biza 10 minut vaqt beramiz. Bugungi bekinmachoda bo'lsa 8 ta bloger va 2 ta obunachi ishtirok etyapti. Eng qizig'i, maydoni 100 gektar bo'lgan Yangi O'zbekiston bog'ini biza rovna 4 ta zonaga bo'ldik. Va o'yin davomida zonalar qisqarib boradi. Albatta, eng qizig'ini sizlar video davomida o'zingizlar bila olasizlar. Unda ishtirokchilarga omad, yaxshilab bekinib olishsin. Bugun обязательно men hammani topaman и 10 million so'm menga qoladi. Boshlandi. Yuguraman. Hamma qolib ketdi. Kim bu yoqqa, kim bu yoqqa. Maslar hozir lokatsiyani birini ko'rsataman. Yo'qlasa zo'r bo'ladi. Mana bilmayman hadga bekinishi, chunki o'yin boshlanishidan 1-2 kun oldin ishtirokchilar kelib ko'rib ketishgan ko'pchiligi. Men ko'rmadim, kelmadim. Hozir qorong'ulikdan qo'rqaman, lekin qorong'u joylarga keldim. Hech kim yo'q, bitta o'zim bekamanman. Bu juda qo'rqinchli bor-ku, hamma yoq qop-qorong'u. Bolalar bu yog'iga sekin spokойно yetib olamiz joyimizga. Blogerlar bekor kelishib turibmiz. Favoritlarni qo'yish biz yutamiz, короче. Ishtirokchilar kelib o'rganib olishgan joylarni, lekin men kelmadim. Qiziqroq bo'lsin menga ham, ozgina adrenalin bo'lsin deb kelganim yo'q. Hozir joy davomida yuribman mana. Hamma bekinib bo'ldi, men joy qidirib yuribman. O'rtoqlar, hozir men вообще bir strashniy joy topdim. Mana Madio. Da etishlar mumkin shu bu yoq. Chang kirdi osili. Bundan boshqa variant yo'q, chunki Komol aka bu yoni xayollariga ham keltirmanglar, xudo xolasa. Ko'rib olsalar men buni. Davay, xullas men shu yerda jonim saqlayman. Go. O'rtoqlar, mana men kuchun oldiga keldim. Kuchun ichiga kira olaman hozir, kuchun ichiga. Umuman topa olmaydi. O'rtoqlar, mana bekingan joyim, pastimda kuchlar bor. Lekin bu yerda bekindi deb o'ylamasa kerak, menimcha. Короче, mana shu yerga yotqizib qo'yishdi. Такой страшный, to'sni ham juda ham qo'rqaman chunki deganda atrofim, короче, вот такой. Bunaqa, lekin hali hech kim O'zbekistonda tayyorlanib kelganligini ko'rmaganman. Biz polniy vodovodniy kostyumgacha Komol top olishsin hammani. Mayli, hozir kostyumim haqqi bekishimni ko'rsangiz juda o'qirasiz. Shuster o'zini tayyorgarligini ko'rgunicha Babrello o'yin qiziq bo'lishi uchun lavoshkalarni qo'yishni boshladi. Men hozir birinchi o'zimni lavoshkamni qo'yaman. Lavoshka emas, просто podgotovka tayyorgarlik ko'rganman. Mana shu yerda qo'yaman. Hozir ko'rasiz sborkani. Tak, bolalar. Mana bunaqa konstruksiya qilib qaranglar. Просто
qop-qora, hamma yer qop-qora. Qorada mana shunaqa odam turgandek bo'ladi-da, uzoqdan mana qilib ko'rinadi. Mana bu yerda yozuv Baburella yutadi. Xullas masjidga qorovul bilan gaplashib, kacholni ichiga tushib oldim. Bu yoqda endi o'tirishim kerak, juda ham issiq ekan. Eng qizig'i, tashqaridan qoplab ketdilar aka. Men ularni zona o'zgaradi degan paytda bemalol chaqiraman. Topolmaydi o'tdan 100%. O'rtoqlar, ishonaveringlar, shunaqangi bir strashing joyga bekindim. Atak bilmadim, chiqishi ham. Xullas, omad tilab qo'yaverasizlar. Charchamanglar. 10 million yutishga harakat qilaman, xudo xolasa. Bolalar, mana shu ko'ryapsizlarmi? Ko'rmaysizlar, chunki bu ko'rinmaydi. Pastga bekinamiz. Biz bolalar ketdik ichkariga. Mana bu hamma yoqda o'rgimchilar katta. Mana buni qaranglar. Kattaligini qaranglar o'rgimchilar yurishini. O'rgimchilarni olib tashlamiz. Men hozir juda ham uzoq, mana qop-qora tunnelning ichidaman. Hamma yoq o'rgimchi bo'lib yotibdi. O'rtoqlar, sizlarga ham shu kadrda nimadir ko'rinyaptimi? Videoni davomini ko'ramiz. Tovuqlardan ham. Sochimni yo'q qarab olingiz, sochimni sezmayapman lekin. 5-6 tasi qolmaganmi? O'g'onib turdi. Men hozir anitdan mana o'tib kelib, ana anaqa joyga joylashdim. O'zimga albatta qo'rqinchlik, lekin chidab o'tiribman. Tepaga skromniy o'tirib oldim. Bu yerda meni mol topolmas kerak deb o'ylayman. Salchang bo'lman u atak normallik. Lekin agar xonani ochib tepaga qarab qolsalar, men o'sha o'yindan chiqib ketaman. Muhimi yutish emas, muhimi uchastka. Uchastka ham o'z ismini ham yo'q, ismini ham yo'q. Ruscha ham bilmayman, onasini hamsan. O'sha gap, birinchi chiqib ketmasam bo'ldi. Nimagadir birinchi chiqib ketdim kelmayapti o'yindan. Ko'ramiz hammasini. Men tuytaman. Andalanda o'yin boshlandi, onasini hamsan. Ana endi o'yinni eng qiziq joyi boshlandi. Bilmadim, ishtirokchilar qayoqqa bekinishdi. Lekin meni qidiradigan vaqtim ham bo'ldi. Unda ketdi. Men o'zim ishimni osonlashtirish uchun shunaqa velicha olganman. Ya'ni uzoq masofalarga shunaqa velida qatnayman. Davaydi, go, ketdi. Meni o'ylashim bo'yicha 2 ta obunachi bor bugungi videoda. Ular menimcha jonini berib qatnashsa kerak. 10 million so'm pul uchun men ham jonim berib olgan bo'lardim to'g'risi. Xo'p. Uchastklar qayoqqa bekingan ekan-a? Voy, men qidirishni boshladim, xaloyiq. Juda ham ko'pman, qiyinchiliklar o'ylab qo'yganman. Haqiqiy ekstremal bekinmachoq bo'lishi uchun biz spesial parkni hamma svetini o'chirdik. Ishtirokchilar qorong'ulikda o'tirib ancha-muncha qo'rqishadi. O'yin boshlandi, butun O'zbekiston bog'ida qaranglar, svet o'chdi. Qorong'i bo'lib turibdi. Kamol o'zi xohlagan joyga borib, shu zonani sveti yonsin desa yonadi, ko'rib qolishi mumkin. Shuning ehtiyot bo'lish kerak. Spishkani o'chiraman telefonni. Biz qidirishni birinchi bo'lib 4-zonadan boshlaymiz va biz manzilga yetib keldik o'rtoqlar. Tak, mana shu yo'ldan boshlab 4-zona shu yoqqa qarab ketgan. Bir chekkadan dirishni shoshmasdan boshlaymiz. Yangi O'zbekiston bog'ining hududi juda ham katta, aytganimda 100 gektar. Ularni topish hozir nerealli bo'ladi bunaqa joyda boru. Menimcha o'tlarning ichiga bekinganlar ham bo'lishi mumkin. Meni har doim bekinmachoq videolarimda qiladigan xatoyim bu, men yugurib qidiraman har doim va shu orqali charchab qolaman. Endi bo'lsa men shoshmasdan bitta har bitta qadamni qidiraman. Xo'sh, ishtirokchilar, qattasizlar. Poyezd boshlandi, o'yin boshlandi. Men bekirayotgan joyim, qaranglar. Охранниклар menga yordam berdi, o'zining kabinkasini yopib qo'ydilar. Bitta full tonirovka mana bunaqa. Shunaqa. Kamol qidirishni boshlagan. Bu tomonlarga menimcha oyog'i ham kelmasa kerak. Daraxtga chiqib olsa shovqin eshitiladi, daraxtga chiqib olsa. Bu yo'llarda pakka ko'rinmayapti. Men bu nima ekan-a? Mashqqa tushib olgan bo'lsa-chi? Yo, bu ochilmas ekan. Voy, men o'ylaganimdan qiyin bo'lib ketyapti lekin boru. Eng muhim joyi, mashinalarning ichiga kimdir bekingan bo'lishi mumkin. Bu yo'lga kirib ketish nerealni lekin. Orasidan yuraymikin-a? Xo'sh. Kimdir bormi bu yoqda? Bular tikonli ekan. Tikonli. Buni orasiga bunaqa joylarga prям hech kim kirmagan. Shu bilan o'tlarning orasini 10 minutdan oshiq qidirdim. Lekin hech kimni topa olganim yo'q. Uzoq-uzoqlardan cho'tamanga yaqin topolmasa bo'ldi. Hali hech kim chiqib ketmagan, cho'taman birinchi chiqib ketamanmi deyman. Bir gapirma, boshingni qoptirma, iltimos qilgandim. Короче, man shu yerda haligacha yotibman. Bu tomonda Shahroz yotibdi. Bu tomonda Azimchik yotibdi. Mana uning tepasiga chiqishga iloji yo'q lekin. Chunki chiqsa ham bu yirtilib ketardi. Mana bu yerga kimdir kirganmikin-a? Xo'p. Endi bunaqa shkaf ichiga bekinishmasa kerak. Lekin men bekingan bo'lardim shunaqa joyga. Yo, bu yoqda ham yo'q.
Bu yoqda ham yo'q. Yo'q, bu yoqqa bekinishmagan. Uje mani orqam bu Yangi O'zbekiston bog'idagi ko'lcha bo'ladi. Ko'lni menimcha ichiga hech kim tushmagan bo'lsa kerak lekin. Topkam, hamma снаряжение, zaminkalar hammasi bor. Mana-da, ho'l bo'lib ketdi. Skochka yana bir tim bo'ldi, hammasi ichiga kirdi. Butun mamtun ho'l bo'ldi. Va pasimda tashlayapti suvning ichida, pasimda balonlar suzib yuribdi, ishonasizlar. Tepada pavuklar, pasimda balonlar. Mazza-ya. Mana yerda har xil ovozlar eshitilyapti hozir. Menimcha Kamol keldi bu yoqqa. Bu yo'l, bu yoqda yo'l yopiq ekan. Men hozir aniqdan mana o'tib kelib, mana anaqa joyga joylashdim.